Faqatgina pulli kurslarda o'rgatiladigan limoncello retseptini bugun sizlarga tekinga bermoqchiman. Ammo bittagina shartim: videoga like bosib, yaqinlaringizga yuborib, obuna bo'lib qo'ysangiz bo'ldi. Endi biskvitim ko'pirmadi, cho'kib qoldi, bo'kib qoldi deb o'tirmaysizlar. Shunchaki retseptda yozilgan hamma mahsulotlarni ketma-ket solib, 7 minut mikser qilsanglar bo'ldi. Biskvitimiz 180 gradusda 15 daqiqa davomida tayyor bo'ladi. Ungacha лимонный курт, ya'ni limonli начинка tayyorlaymiz. Bitta limon sedrasi va 1,5 ta limonni suvini siqib, qozonchamizga solib olamiz. Ketidan shakar va bitta tuxumni solib, aralashtirib, gazga qaynatishga qo'yamiz. 2 minutda o'zi shunaqa quyilishni boshlaydi. O'shanda gazni o'chirib, ustiga oq shokolad va saryonni solib aralashtiramiz. Rangi yana ham chiroyli chiqishi uchun 2 tomchi sariq rang qo'shdim. А так rang qo'shish unaqa shart emas. Endi мороженое krem tayyorlaymiz. Oppoq hidsiz bozor qaymog'iga сгущённое молоко ni aralashtirib, mikserni izi tushgunigacha baland оборот da ko'pirtiramiz. Endi boya tayyor bo'lgan biskvitimizni teng uchga bo'lib, orasiga krem va limonli начинка ni tekislab surib, ustma-ust yig'ib olamiz. Men oilamiz unaqa katta bo'lmaganligi uchun kichkina porsiyada tayyorladim. Agar sizlar bitta butun list tayyorlamoqchi bo'lsanglar, mahsulotlarni uchga ko'paytirib, 3 ta biskvit pishirasizlar. Endi ustidagi sariq ganashini tayyorlaymiz. Qaymoqni gazda qo'l kuyadigan darajada isitib olamiz, qaynatib yubormaymiz. Ustidan oq shokolad va rangimizni solib aralashtiramiz. Sal sovutib, tortimizni ustidan qo'yamiz. Bunaqa retseptlar profilimda juda ham ko'p. O'tkazib yubormaslik uchun tez obuna bo'lamiz.